Joriyning 27 yanvar kuni Human axborot portali direktori Xurshid Daliyev va uning jiyani sobiq bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi matbuot kotibi Mavjuda Mirzayeva, O'zbekneftgaz kompaniyasi matbuot kotibi Seush Hoshimov qamoqqa olingani haqida xabar berilgan edi. Oradan 8 oy o'tib, sud hukmi o'qildi. Qayd etilishicha, bugun 26-sentyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudida 1984-yilda Andijon viloyatida tug'ilgan Xurshid Daliyev, 1983-yilda Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan Siyovush Hoshimov, 2004-yilda Andijon viloyatida tug'ilgan Ahmadullo Ahmadjonov va 1973-yilda Andijon viloyatida tug'ilgan Mavjuda Mirzayevaga oid jinoyat ishini ko'rib chiqish bo'yicha yopiq sud jarayoni tugab, sud hukmi e'lon qilingan. Ushbu ish jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudining raisi Obidov raisligida birinchi instansiya sudida ko'rib chiqilgan. E'lon qilingan sud hukmiga ko'ra, Xurshid Daliyev jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi reabilitatsiya uchun asoslar. Birinchi bandiga asosan jinoyat ishining ayrim epizodlari bo'yicha jinoyat kodeksining 139-moddasi tuhmat 2-qismi va 165-moddasi to'vlamachilik 3-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etishda aybsiz deb topilib, reabilitatsiya etildi, ya'ni oqlandi. Xurshid Daliyev jinoyat kodeksining 139-moddasi 2-qismi, 165-moddasi 3-qismi A bandi, 184-moddasi soliqlar yoki yig'imlarni to'lashdan bo'yin tovlash 3-qismi va 243-moddasi jinoiy faoliyatidan olingan daromadlarni legallashtirishda nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilib, unga jinoyat kodeksining 59-chi bir necha jinoyat sodir etganlik uchun jazo tayinlash va 61-chi jazolarni qo'shning hisoblash qoidalari moddalari tartibida 3 yilga ommaviy axborot vositalarida ishlash hamda jurnalistika va blogerlik faoliyati bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilgan holda bazaviy hisoblash miqdorining 300 baravari miqdorida jarima va 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlandi. Tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish jazosi umumiy tartibli koloniyalarda o'talishi belgilangan. Seush Hoshimov esa jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 1-bandiga asosan jinoyat ishining ayrim epizodlari bo'yicha jinoyat kodeksining 139-moddasi 2-qismi va 165-moddasi 3-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etishda aybsiz deb topilib, reabilitatsiya etilgan, ya'ni oqlangan. Biroq u jinoyat kodeksining 139-moddasi 2-qismi, 165-moddasi 3-qismi A bandi va 243-moddasida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, unga jinoyat kodeksining 59 va 61-moddalari tartibida 3 yilga ommaviy axborot vositalarida ishlash hamda jurnalistika va blogerlik faoliyati bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilgan holda 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish jazosi umumiy tartibli koloniyalarda o'talishi belgilandi. Yana bir sudlanuvchi Ahmadullo Ahmadjonov jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 1-bandiga asosan jinoyat kodeksining 139-moddasi 2-qismi va jinoyat ishining ayrim epizodlari bo'yicha 165-moddasi 3-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etishda aybsiz deb topilib, reabilitatsiya etildi. Unga nisbatan 165-moddasi 3-qismi A bandi bo'yicha e'lon qilingan ayblovlarning qolgan epizodlari jinoyat kodeksining 241-moddasi jinoyat haqida xabar bermaslik yoki uni yashirish 1-qismiga qayta malakalandi. Shu tariqa unga jinoyat kodeksining 241-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilib, unga 3 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Sudlanuvchi Mavjuda Mirzayeva esa jinoyat kodeksining 113-moddasi tanosil yoki OYV kasalligi OIDSni tarqatish 4-qismi va 165-moddasi 2-qismi AV bandlarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, unga jinoyat kodeksining 57-moddasi yengilroq jazo tayinlashni qo'llab 59-moddasi tartibida 3 yilga ommaviy axborot vositalarida ishlash hamda jurnalistika va blogerlik faoliyati bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilgan holda 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan. Shu bilan birga jinoyat ishi doirasida jabrlanuvchilarga yetkazilgan moddiy zararni sudlanuvchilardan solidar tartibda undirish belgilangan. Mazkur hukmdan norozi taraflar Toshkent shahar sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasiga protsessual qonunchilikda belgilangan tartib va muddatlarda shikoyat berishga, prokuror esa protest bildirishga haqli ekani ma'lum qilingan.